chizishda davom etadilar mehmonimiz. Men studiyada mana shu ziyokorlar mahallasida yashaydigan yana bir ilmi zardog'idagi insonni ko'ryapman. Albatta, hayotda ham, ijodda ham faol insonlar studiyamizda ham ko'pincha mehmon bo'ladilar. Har doim o'zlarining bir kamtarona bir suhbatlari, o'zlarining bir samimiy suhbatlari bilan bizga hamisha ijod namunalarini taqdim etib kelmoqdalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli tomoshabinlar, payqaganingizdek, mehmonimiz bugun Assalom Xorazm musiqiy davomli dasturida jonli efirda ilm suygan san'atkor G'ulomjon Ismoilov. G'ulomjon Ismoilov, sizni bizga taklif etmaganmiz, chunki bu Obod mahalla sizni mahallangiz, o'sha siz tug'ilib o'sgan maskan, siz tug'ilib o'sgan vatan desak mubolag'a bo'lmaydi, chunki shu mahallani yaxshi ko'rasiz, bilamiz. Aksariyat vaqtingiz uyda ham o'tadi ko'pincha, chunki studiyangiz, ofisingiz uyda. Va menimcha haqiqatdan ham mana shu mahallani bir farzandi sifatida ziyokorlar mahallasi haqida bir o'zingizni bir fikrlaringiz bo'lsa, marhamat. Dastlab avvalambor assalomu alaykum, barchaga xayrli kun. Biz ham shu mahallamiz bilan faxrlanamiz. Mahallamiz barcha qo'shnilarimiz hammasi faol, bir-biridan shirinsiz. Juda go'zallashib qoldi mahallamiz ham, ko'z tegmasin. Ijodkorga bu esa yanada ilhom bag'ishlaydi. Qolaversa mahalladan chiqib, ilhomlanib, yangi-yangi qo'shiqlarni ijod qilamiz. Odatda ijodkorlar ko'pincha san'atkorlar deydi, kechasi bilan o'sha ilhomi qaynab turishadi, ijod qiladi, kunduz kuni esa biroz uxlashadi. Bugun uyg'onib dasturga kelishingiz ham qiyin bo'lmagan bo'lsa kerak. Ochig'i, chiroyli sharoit, chiroyli muhit insonni yanada zavqlantiradi va yangi ijod namunalari yaratishga ham turtki beradi. Yangi ijod namunalarida bugun qanday yangiliklarni ko'rishimiz mumkin? Bugun shu yangi qo'shig'imizdan shu barchaga yaxshi kayfiyat ulashib, mahallamiz nomidan sizdan oldin bir savolim bor. Masalan, mahallada tadbirlar bo'ladi. Sumalak sayillari bo'ladi Navro'zda, Mustaqillik bayramida turli oqshomlar bo'ladi, undan tashqari mana kechalar bo'ladi. Shularda G'ulomjon Ismoilov bormi? Qatnashib, mahalladoshlarni xursand qilib turami? Juda ko'p tadbirlar bo'ladi, qatnashamiz, o'zimizni qo'shamiz, qo'ldan kelgancha albatta. Xudo xolasa bu yoqdan bel bog'lab mahallamiz uchun qo'limizdan kelgancha xizmatdamiz. Rahmat. G'ulomjon o'zi kam gapiradigan san'atkor, lekin ko'proq shu ijrolari haqiqatdan ham ko'ngilga ma'qul. Bo'lmasam nima eshitamiz? Bitta bir xorazmcha qo'shig'imiz bor, yangi ishda ya. Shuni barchaga havola qilamiz. Albatta yaxshi kayfiyat bilan. Raqsga tushiradiganmi? Ha, xudo xolasa. Narigizo xonim ertalabdan bugun ham bir mazza qilib raqsga tushsam degan bir o'yda kelganda. Albatta, ertalabki badan tarbiya bo'ladi-da. G'ulomjon Ismoilov nomidan bugun sal boshqacharoq tanishtiramiz. Xalqimiz, elimiz ardog'idagi san'atkor, ziyokorlar mahallasida yashovchi G'ulomjon Ismoilov. Yer cihazı mil kıldı,
Katta rahmat aytamiz. Mana qarsaklar ham sizga. G'ulomjon Ismoilov. Endi Nargizaxon hozir mana onajonimiz Amratsga qo'shilib ketganlari. Mahalladoshlaring bir-birini qo'llab-quvvatlashini qarang. Hatto efirda ham, jonli efir vaqtida ham ularning do'stona munosabati barchani quvontirdi albatta. Otaxonlarimizning ham o'sha raqsga monand xatti-harakatlari, kadrorti ijodkorlarining yaxshi kayfiyati ham albatta sizlarda bor deb o'ylaymiz, chunki ertalabdan kayfiyatingizni yanada bir ko'tarishga harakat qilamiz. Hozir nafaqat studiyada, men aminman, ziyokorlar mahallasidagi bizni tomosha qilayotgan hamma xonadonlardagi yurtdoshlarimiz ham bir zayda raqsga tushgan bo'lishi aniq. Çünkü o'zimizni g'ulomjon kulayapti deb yuborishadi baribir. Mahalla uchun faxr bo'lish aslida oson ish emas. Yoshsiz, shijoatlisiz, ozmi ko'pmi o'zingizga yarasha muxlislaringiz bor. Taniqli insonning esa atrofdagi kishilarni bir xatti-harakatda kuzatishi boshqacha bo'ladi. Sizda o'rnak olishga, siz qilayotgan bir xatti-harakatni bajarishga harakat qiladi. Hatto uyingizni qanday ta'mirlasangiz, ana shunga monand bir xatti-harakatni amalga oshirishadi. Kiyinishingiz, so'zlashingiz, uy sharoitida o'zingizni tutishingiz, xullas barcha ishlarda siz o'rnak bo'lishingiz kerak. Bu ishlarni bugun qanchalik bajara olyapman deb hisoblaysiz? Mas'uliyat darajangizni bilib olaylik. Bizning mahallamizda biz o'zimiz san'at yo'l olishimda ijod san'atga qiziqishi bor yoshlar bor. Ularga qo'limizdan kelgancha shogirdlarim mahallada ko'p. Ular qo'limizdan kelgancha shu o'zimiz bilganlarimizni shularga ulashib, o'rganib so'ng kelajakda yanada shu mahallamizni san'at yo'lida davom ettirib mahallamizga rahmat aytirib, rahmat eshittirib, shuning uchun qo'limizdan kelgancha shogirdlarimizni o'rgatib o'tamiz. Rahmat. Demak, sizki dunyoning qaysi nuqtasida yashamaylik? Baribir birinchi beriladigan savol qayerda tug'ilgansiz, qayerda yashaysiz degan savol bo'ladi va o'ylaymanki. Aynan mahalladoshlaringiz Murodbek Ilhom keldi. Chunki aynan butun dunyoda shu savolni berilishi aniq. Sizga nisbatan ham o'ylaymizki, bu yo'lda qilayotgan harakatlaringiz, mehnatlaringiz yanada samarali bo'ladi. Va mahalladoshlaringizni ham ishonchini oqlaysiz. Albatta, albatta. Endi hozir shu san'atga daxldor mavzudamiz-ku, chiqib ketmaylik. Bitta xabar bor, chunki bizning Assalom Xorazm Telegram bot manzilimizga tabriklar va eng asosiysi qutlovlar kelib tushadi. Dasturga bo'lgan munosabat yurtdoshlarimizdan biz bundan juda xursand bo'lamiz va bugun bilasizmi, Xorazm viloyati musiqa va drama teatrida uzoq yillardan beri faoliyat yuritib kelayotgan bir ustoz ijodkor borlar, Odilbek Bobojonov. Hozirgi kunda aynan mana shu drama teatri direktor o'rinbosari lavozimida faoliyat yuritmoqdalar. Odilbek Bobojonovning bugun tavallud topgan kunlari ekan. Shu munosabat bilan chin yurakdan albatta o'zimizni tabriklarimizni yo'llaymiz. Hamkasbimiz Xo'janayoz Otajonov qutlamoqda. Butun teatr jamoasi nomidan biz ham albatta ijodiy guruhimiz nomidan Odilbek Bobojonovga uzoq umr, sihat, salomatlik tilab qolamiz. Albatta. Keng shu fursatdan foydalangan holda barchamiz G'ulomjon, siz ham, keksayosh otaxonlarimizning duolari ham, bizning samimiy tabrigimiz ham bugun o'z tavallud sanalarini nishonlayotgan yurtdoshlarimiz uchun bo'lsin. Ularni ham bugun yaxshi kunida, eng quvonchli kunida tabriklab qo'ya qolaylik. Albatta, tabriklaymiz. Endi esa bizda bitta lavha bor. Bu ham bo'lsa, lavhada iste'dodli yosh haqida so'z ketadi. Va bu lavhani tayyorlash jarayonida mana ijodkorlar haqiqatan ham mana shu iste'dod borasiga urg'u berib, iste'dodni ochib berish, iste'dodga e'tibor berish kerakligi haqida ham to'xtalishadi va bu iqtidorli, iste'dodli yoshlarimiz haqida tez-tez lavhalar kuzatamiz-ku dastur davomida. Ana shunday qiziqarli lavhalardan biri. Keling, lavhaga navbat berishdan oldin ziyokor mahallasiga, bu o'ziga xos bir muhit uchun, o'ziga xos dasturga tashrif uchun bir rahmat aytsak va ular bilan xayrlashsak. Albatta, bugungi ishtirok uchun ertalabdan yo'q demasdan o'z aslida barmoq turishadi otaxonlarimiz. Endi san'atkorlardagi ozgina muammoni ham bugun bartaraf qildik. Yaxshi kayfiyatda dasturimizda ishtirok etyapsiz. Bugun taklifimizga yo'q demasdan mahallaning sha'ni, obro'yi uchun qilinayotgan ishlar haqida bizga bir yaxshi ma'lumotlarni berish uchun, qolaversa yurtdoshlarimizning kayfiyatini ko'tarish uchun kelganingiz uchun, shirin suhbatlaringiz uchun sizlarga tashakkur. Ijodiy jamoamiz nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Umrlaringiz uzoq bo'lsin, bundan keyin ham mahallada yaxshi, samarali ishlar ko'payaversin. Katta rahmat. Doimo bizda lavha bor, lavha to'p. Intilish, tashabbus, g'ayrat, shijoat.